Tezkor va muhim yangiliklar o'tkazib yubormaslik uchun hozirroq kanalimizga podpisatsiya va like tugmachalarini bosib qo'yishni unutmang. Diqqat, tezkor xush xabar. Prezident farmoniga muvofiq O'zbekiston Rossiya hududlaridagi talabalarga o'qishni ko'chirishga ruxsat berdi. Rossiyaning Ukraina bilan chegaradosh Kursk, Bryansk, Belgorod, Voronej, Rostov va Krasnodar hududlaridagi oliy ta'lim muassasalarida tahsil olayotgan O'zbekiston fuqarolariga o'qishni O'zbekistondagi davlat oliy ta'lim muassasalariga istisno tariqasida ko'chirishga rasman ruxsat berdi. Ushbu videorolikka like bosing va Rossiyadagi talabalarga bu xabarni zudlik bilan yetkazib qo'ying. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat.